Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Qani, ichkariga, marhamat. Bu xonadonni oldi-sotdi savdo qilgan ekansiz. Ha. Shuning uchun uyi bo'shatib qo'yishingiz to'g'ri keladi. Voy, bu qanaqasiga? Men hali bir tiyin ham olganim yo'q. Mana bu hujjatdagi qo'l siznikimi? Ha, bu qo'l meniki. O'tkirjon aytdilarki, bu notariusga kerak hujjat. Qo'l qo'ying dedi. Otaxon, qonun bo'yicha uyni bo'shatib qo'yishingiz to'g'ri keladi. Qonun shuni taqozo qiladi. Sog'bo'lyotaxon. Shoshmang, shoshmang, bolam, shoshmang. Labay. Qarochi sizga 2 kun muhlat. Hovlini bo'shatib qo'ying. Qurilish boshlash kerak. Voy, men 2 kunda qayerga boraman? Meni boradigan joyim yo'q, O'tkirjon. Bu nima qilganingiz, bolam? Bilasiz, meni hech kimim yo'q. Endi otaxon, qo'l qo'ydingizmi? Chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. Biz bu yerda qurilish qilamiz. Mayli. Mana buni olingda. Iya. Tag'in shundan ham quruq qolmang. Hay, menga qarang. Bo'pti. Shu hovli shu pulga arziydimi? Bu dunyo o'xshaydi aks sadoga. Kimga nima qilsang qaytar o'zingga. Dunyoning ishlari buncha ham chigal. Birov tushunmaydi birov holiga. Dunyo o'xshaydi aks sadoga. Kimga nima qilsang qaytar o'zingga. Dunyoning ishlari buncha ham chigal. Birov tushunmaydi birov holiga. Yaxshilik qilaylik qo'ldan kelguncha. Birovdan yomonlik ko'rganlar qancha. Birov ko'rolmaydi do'st og'aynisin. Savob ishlar qilib ezilgan qancha. Hasad va yig'vonlar yomonlik nechun? Dadasi? O'g'lingiz 3 kundan beri uyga kelmayapti. Bir surishtirsangiz yaxshi bo'lardi. Aka, masala vaqtda. Puli bor yurgandir-da. Boshma og'ritma, ishlama. Yiqilganni suyab qo'yish qo'rniga. Turtib kuladilar ular holiga. O'zlari shu holga tushib qolsalar, afsus nadomatlar qilar yo'lga. Yiqilganni suyab qo'yish qo'rniga. Turtib kuladilar ular holiga. O'zlari shu holga tushib qolsalar, afsus nadomatlar qilar yo'lga. Otaxonni uyini buzmay turinglar. Ye, nimaga? Bilmayman, nimagadir ko'nglim bo'lmayapti. Aka, ishni boshlaganmiz. Buzma degandagi buzma. Haq yo'lda qoqilma, oldinga intil. Zo'rga ham, zorga ham yaxshiliklar qil. Ishonma yolg'onga, soxta ro'yoga. Yaxshilik qilgani keldik dunyoga. Subhon qulni tingla aziz birodar. Yaxshilik tilagin shomu tong sahar. Birovga yomonlik tilama hargiz. O'zingga qaytadi bo'lma bexabar.
Xon qo'lni tingla. Hozir yaxshimi? Ha, yaxshi. Biron nima kerak bo'lib qoladi. Mana buni oling. Yo'q, nima qilyapsiz? Kerak emas, bizda hammasi bor. O'g'lim, ayda. Bolam, bolajon. O'g'lim. O'g'lim. Siz o'g'lim qani? U siz o'g'lingizmi? Ha, men o'g'lim. O'g'lingizga qarasangiz bo'lmaydimi? O'g'lingiz Giyohvand ekan. Giyohvand? Mana Botaxonga rahmat ayting. Agar ular qutqarmaganlarida o'g'lingizdan ayrilib qolgan bo'lardingiz. Hozir yaxshimi? Ha. Yaxshi tomonga o'zgaryapti. Hozir. Bir daqiqa. Ota. Ota qo'ying. Bu dunyoga keldik yaxshilik uchun. Hasad va ig'volar yomonlik uchun. Dunyoga keldik yaxshilik uchun. Hasad va ig'volar yomonlik uchun. Otaxon. Mana bu uyning hujjatlari. Mana bu kalit. Meni kechiring. Kerak emas. Oling. Birovning haqqi menga kerak emas. Men Xudodan qo'rqaman.